Assalomu alaykum. Tankning yangilangan modeli, nomi Tank 3 deb ataladi. Xo'p. Old orqa jiddiy tormozli. Bu motor quvvati 150 kubali bo'ladi. Bak hajmi 6 litr. 100 ga 3 litr ichadi. Xo'p. Qo'shimcha kalonkasi bor. Telefon zarcha qiladigan, telefon podstavkasi bor. Okey, bunda bagaj bor, hammasi bor. Xo'p, mana nomer olgan ishlagan dokument qog'ozlarimiz. Bakovayni qo'lik, telefon podstavka. 6 litrlik dizelak. Xo'p, bakoy deyman. Kaskasi ham bor. Kaskasi ham bo'yinli kaska. Oddiy kaskalardan emas. O so'mka ilib olgani. Ilgaklari ham bor. Hozir yurgizib beradigan kuchuk. Dizel yo'q ekan. Xo'p, chirog'i. Pоворoti, avaranka ham bo'ladi. Sinani, damasina, danning liniyasi. Xo'p, endi yana balon razmeri qoldi. Balon razmeri 12 ga 70 12. Yo'q, 12 ga 120 70 ekan. Adashibman. Kimga zarur bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.